Hurmatli obunachilar, bugun sizlar bilan Namanganskiy 001 mening sherigim Yunusbek 0404 bo'ladi. YouTubedan yozsam chiqadi. Biz mana bu yerdagi ko'k agentni olishga harakat qilamiz. Hozirchalikka sherigimizga beramiz. Hozir obunachilar botlarga qarshi o'ynab yutdik. Endi sharmanda bo'lmaylik. Qani Liveda o'ynasangiz ham bo'ladi. Ulanmoqda. Yaxshi akamit ekan. Ha, Yunusbek 0404 qo'ldan tashlabdilar mana. Yuqorida qo'yamiz. Biz bu yerda oldi akkauntlashdik. Yo'q, hali bor. Bu yerda rayka bor. Bu telefon qotargan xabar olmaysizlar. Gol. Silva. Bu Silvani eslasang, Barselona kelaman deb turib sot xizmatchi Real Madridga o'tib ketdi. Shuni bilib qo'yinglar. Biz ko'chada emas, bu ko'chada. Lo'lar edik. Telefonga pullar olgani keldik. Pullarni ishlatib boramiz. Endi deb bitta telefon o'ynab ko'rishgandik. Ugilovoydan Shemen yolsun. Yaxshi. Qattiq pushga berib yo'q. Kunlarla yaxshi ishlatgan Yunusbek. Lekin internet bu yerda 40% ekanda. Liviyada chiqib qolsa ham bizga yaxshi. Biz tezroq nasdan ochib qo'yamiz. Hozir biz ko'k agentni ochmoqchimiz. Bu ko'k agentdan biz xohlayotganimiz Yunusbek sherigim uchun Husanov chiqsin deyapti. Men uchun Gavi. Gavi o'zchalikka Ispaniyaning yaxshi himoyachisi. Yarim himoyachisi. Keladi bizga Gavi. Husanboy ham O'zbekiston, lekin sal yaxshi emas-da Husanov. Oka, chiqeting. Ketmaydi. Qachon xo'rlasamiz keyin ketadi. Ular ham ayamay tepar keldi. Ular ham qattiq tepayotgan ha. Bitta gol qo'yib beraylikmi? Yo'q. Tamam ekan, biz ko'rib beramiz. Men yo. Palmerjon oz qolibdi. Yo, Palmerjon hozirchalikka keraklar. Biz uchun mana bu yerdan Palmerga Antonio. Obunachilar, like'larni ham bosib qo'ying mana. Ya. Nima bu? Gyökeres. Van Dijk. Bu yerda Van Dijk. Mana shu yerda Van Dijklar zo'r o'ynayapti. Gol. Mana bu golni bir marta takrorlay ko'ramiz. Palmerni almashtirib qo'yamiz. Palmer bo'pti almashtirib qo'yamiz. Bu yerdagi gol o'ta chiroyli va dahshatli chiqqan zarba. 27 metrdan va bu yerda aniq zarba gol. Bu like bu chiroyli gol bo'ladi.
like hamda tugmalarni bosib qo'ying. Bularda kim bo'ladi like'lar. Bizdan ancha kuchli ekan bu akamizni akkauntlari. Bu bolani mana shu bolani topsamiz, bu kishini bir telefon bilan sovg'a qilarmidik. O'zbek bo'lsa telefon bilan sovg'a qilishimiz mumkin. Mayli, bitta gol qo'y ber, bitta gol qo'y ber. Yo'q. Bular bitta gol qo'yib bersamiz, o'zi bular bitta gol qo'yib bersamiz, shiddatli zarbalar qo'yiladi. Mayli, bitta gol emas. Mana bu yerda mayli, hech nima qilmadi. Raqam sovqat kerak bu yerda. Bitta gol qo'yib berdik. Biz ko'p agent olishimiz kerak, ko'p. Hop. Zarba. Voy, unga tegdi. Zarba. Voy, chetki zarba bo'ldi. Bu yerdagi takroriy lavha zo'r bo'ladi. Lavada uncha zo'r emasmiz, lekin bizni himoyachilarimiz qaytishga usta. Bitta o'rtag'imiz. Voy, bizga ham kerak hozircha. Locatellini almashtirib qo'yamiz. Pas beradi. Davay. Mana shu Voltamari qizil o'yinchida zo'r o'ynab beryapti men uchun. Va o'yin ham tugay deb qoldi. 2 minut qo'shib berdi. Zarba, yaxshi. G'alatarik yaxshi. Tugating bo'ldi. Biz hozirchalikka yurdik. Voltamari zo'r o'yinchi bo'lib o'zi reklama qo'yib beradi bizga. Nimani reklama qiladi? Uzum mana chegirmalar buyurtmoqsangiz bo'ladi. Va bu hozirchalikka bizga kerak emas. Va ko'k agent oldik. Qani endi takliflaymiz. 1 2 3. Qaysi davlatli ekan? Belgiyami? Yo'q. 24. Hozirchalikka voy, zashlash kerak. Sigar kulma bu. Leje uni. Va bugungi videomiz tugadi. Sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan Namanganskiy 001 va Yunusbek 0400 bo'ldi. Xayr. Like emasda bo'lsangiz obunachilar.